Mana mavsumning so'nggi kuniga ham yetib keldik. Bugun final. Dilafruzxonning mahalladoshi Munisa mezbonlik vazifasida. Mehmonlarni hayron qoldirish uchun nimalar hozirlanishini esa birgalikda tomosha qilamiz. Ismim Munisa. Yoshim 21 da. Oilaliman. Bizni hayotimizni quvonchga to'ldirgan 2.5 oylik jajji kichkina Imona farishtamiz bor. Men Chirchiq davlat pedagogika universitetida musiqa yo'nalishida tahsil olaman. Hozirda 2-chi kursman. Hozir bola parvarish ta'tilidaman. Qiziqishlarim ko'proq musiqaga qiziqaman va pazandachilikka, tortlar bezatishga va yana qo'shimcha tillaqosh, diademalar ham yasab turaman. Kelajakdagi orzularim o'qishni tamomlagach, yana o'sha Chirchiq davlat pedagogika universitetiga o'zimni soham bo'yicha dars berish. Ko'rsatuvga qatnashishdan maqsad kamera qarshisida o'zimni sinab ko'rish, pazandachilik borasida o'z bilimlarimni ishtirokchilar bilan birgalikda bilim almashish. Olov pazanda ko'rsatuviga yutish uchun kelmadim, faqat shunchaki qatnashishga va bilimlarimni oshirish maqsadida keldim. Assalomu alaykum. Mana hozir 30-chi mavsumning 5-chi ishtirokchisiman. Bizning uyimizda final. Hozir bozorlik qilishga keldim. Qo'limda 200 ming so'm pul bor va hozir bozorlik qilishni boshlaymiz. Va bizaga 15 minut vaqt berilgan. Qani ketdik, endi bozorlik qilishni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Menga hozir ko'kat kerak. Bitta salat bargi, kashin chukrob. Bitta. Musulski pomidorlaringiz bormi? Eng kattasi mana shumi? Mana mana bunday yurib. O'zi bu yutusga ro'zida ishini tashlaysiz. Terberaman. Saatingiz qancha? Yo'q, men salatni menga kattasi kerak, chunki salatni o'yib, anaqa ichiga solaman-da men. Bundan ham kattasi yo'qmi? Mana kattasi yo'q. Nech pul bo'ldi? 9000. Voy, sakelashtirib bering. Sotib bering. Rahmat. Bugun gaming yudan nimalar o'rin olgan? Bugungi taomlarimda sharikli ovqatim bor. Salatimga katta pomidor kerak menga. Assalomu alaykum. Keling. Menga pomidor kerak edi katta-katta. Kelishtirib berasizmi? Tanlab-tanlab bo'lmadi. Nechta bo'ldi? Menga 6 ta kerak. Nechta bo'ldi? Mana bunday berib katta. Yo, jamniki katta emas. 3 ta, mana 6 ta bo'ldi. Opsi 6 ta bo'ldimi? Ha, 6 ta bo'ldi. Bularga yetadimi? Ha, yetadi. Bodringa kerakmi? Yo, bodring shart emas. 35 ming. Kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beraman bizu. 35 ming beraman. 36 ming. Kim fiolet va piyozis? Ta qo'shib beraman mana bunga. Bitta qo'shib beringizga. Skre yutib. Rahmat. Beris. Qanaqa beris? Fiolet va piyozdan ham bering. Qalla bo'ladi. Menga iloji bo'lsa kichkina bo'lsin. Kichkina. Ikkita yetadi. Sizga bo'ris. Bezatishga. Bo'ldi. Rostdan bo'lmasmi? Bo'ris qildi. Rahmat. Pulini berdingizmi? Voy! Hayajonlanmangiz, shoshilmasdan. Rahmat. Assalomu alaykum. Tuxumlaringiz nechta bo'ldi? 1.5 ming. Tuxumlar kelishtirib berasizmi? Qanchadan berasiz? Bedana tuxumlaringizcha? Bedana tuxumlari 20 dona, 15 ming. 3 dona, 3 ming. Undan ham kami yo'qmi? Menga bezatishga kerak edi faqat. 10 taligi bormi? 10 taligi yo'q, beraman. Qilib berasizmi? Keyin 5 ta tuxum. 15 ming. 15 ming? Rahmat. Xo'p. Kimning retseptlari asosida taom tayyorlayapsiz? Kim retsept edi? Esimdan chiqarib qo'ydim. Hech bu nasirlaringiz eriydigan kerak menga, yaxshi. Ikkisi gram. Ha, yetadi. Ha, yetadi. Yaxshimi, yaxshi eriydimi? Gram ishim bering, bo'ladi. Sana sal kelishtiring. 5 ming. 500 gram bitta. Kelishtirib bering. 45 gram. Rahmat.
qishloqni ham olaylik. Endi go'sht mahsulotlariga to'q oyoqchalar kerak. To'q oyoqchalari. Oyoqchalar bor, qancha kerak? Bir 8 ta jami tortib ko'ring. 8 ta bo'lsin. Faqat tezroq bo'ling. Kelishtirib berasan, hech bunaqa qilib berasiz? 38 bo'lsin. 35 beray. Mana 42 ming bo'ldi, 40 ming beray. 40 ming deysizmi? Hozir 38 ming dedingiz-ku? Yo'q, 38 ming. Aha. Hozir 42 ming bo'ldi, 40 ming deysizmi? Mana. Qiyma. Ha, lahmda. O'z nech puldan? Yog'liroq qiyma 55 ming, yo'qsiz 95 ming. Yo, menga hech ozgina kerak-da. 55 ming deydi chiqadi. Qancha? 100 gram ne qancha bo'ladi? 100 gram? 100 gram qancha bo'ladi? 5.5. Unda 200 gram bering. Yetadi. 16 ml olib tashing. Olib tashing. 10 ml bering. He, 10 ml bering. Og'ir bilan 11 bo'ldi 10 ml. Rahmat. Endi qaymoqqa o'tamiz. Assalomu alaykum. Qaymoqlaringiz nech pulda? Qaymoq 50 ml. 50 mingdan? Mangami, jurnallaganmi? Yo'q, menga pishiriqqa. Menga 300 gram. Sirki ham bor. Mana bunaqa quv yo'g'i yo'qmi? Yo'q, bor mana bunaqa. Beringmi? Ha, mana bu qaymoqdi, to'g'rimi? Bu ismi, bu qaymoqli sizga mana. Ha, bo'ldi. Ha. Nech pul bo'ladi? 25 ming. Kelishtirib berasizmi? 20 ga ola qolayman. Rahmat. Rahmat. Aravangiz qolib ketdi. Ha? Juda sal hayajonlanaman. Salabangni topib bering. Margarin? Yo, bo'ldi. Bo'ldimi? Ha. Nech pul bo'ldi, opchi? 12 ming. Rahmat. Filey avvalili. Nimadir yodingizdan ko'tarildimi? Filey esimdan chiqib qopti. Qaytamiz orqaga. Assalomu alaykum. Fileylaringiz nech pulda? 80 kerak. Menga kichkinasi kerak. Kelaymi? Tuya kichkinasi. 40 mingdan kerak. Ko'rishtirib berasizmi? Hayır, men ko'rishtirib beraman. Bir 20 millik qanday bo'ladi? 24 millik. 20 ming beray. Atmos. Yo'q, bu yarim kilo narsa, yo'q, yana. Yo'q, narsa emas. 20 ming. 23 ming dedingizmi? Qancha dedingiz? 23 bering. Yo'q, bundan yo'g'uchagini ochmadingiz. Yo, mintaligim chiqmadi-da. Ey, mana chiqdi. Assalomu alaykum. Jo'xorizdan berib-varing. Nech puldan bu? 10 ming. Mana buni sizcha bittaligi. Keyin pishiriqqa qo'shadigan prostoy shokoladingiz bormi? Bundan 2 ta kerak. Ha? Bittasi oqmi? Yo, qora kerakda 2 ta. Kelishtirib berasizmi, qancha qilib berasiz? 15 ming kerak. Sizda bozorlik qilish uchun berilgan vaqt afsuski tugadi. 4-chi ishtirokchining uyiga borganimizda hamma minutini menga qo'shib berishgan-ku. Hali shunga bemalol yuribsizmi? Bozorlik qilmaganim gap sal pantiyonmanda. Vau, pechenyelar. Qanaqasidan bo'lsa mumkin. Mamlaringizni solib bering, pechenye. Mash bo'ladi. Nech pul bo'ldi? 13 ming. Bir davet komik yaşı, ikinci. Mamı mı? Neç bul? Bana bazarlığımızı yapıp kıvarlayayım. Hamasını size vergen pul komada uzunluğa az günü koştum. Bazarlık üçün kança vaxt sarıfladığınız? Bazarımı? 20 dakikada kıldım. Hamada artık oge, artık oge minutla. Koş, endi uyga borib, shirin taomlarni pishirishni boshlaymiz. Bozorlik yaxshi bo'ldi. Birinchi marta qilganim uchun qiziqarli bo'ldi. Unchalik ko'p bozorlik qilmayman. Ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlari bo'yicha, hattoki narxlarini ham uncha yaxshi bilmayman. Bugun erkin o'zim yolg'iz bozorlik qildim. Tez-tez tushib tursam ham bo'lar ekan.
Mana bozorligimizni ham qilib oldik, uyga ham keldik. Endi hamma narsamiz mana tayyor. Hozir birinchi bo'lib shirinlikdan boshlaymiz. Sababi shirinligimizni tezda tayyorlab, marazlikiga ko'p vaqtga qo'p qo'shimiz kerak. Uning uchun bizga 300 gram qaymoq, 2 pachka qora shokolad, ozgina sariyog kerak bo'ladi. Eng asosiy narsamizga munqa pechenye kerak bo'ladi. Va yana bizga kerak bo'ladi ichiga solishimiz uchun yer yong'oq, bezak uchun ham ichiga ozgina miqdorda solish uchun malina. Bizga kerak bo'ladi mana bu ko'rinishdagi idish va stretch kerak bo'ladi. Stretchimizni kattaroq yozib, iloji boricha 2 qavat qilib, tovog'i hamma joyini o'rab olamiz. Chetlarda joy qoldirishimiz kerak, chunki ustini yopatganda ham ortiqchasi kerak bo'ladi. Mana hozir ichini polni stretch qildim. Endi asosiy ishga o'tamiz. Hozir pechenyelarimizni maydalaymiz. Uni bo'lak-bo'laklarga qo'llarimizni maydalab chiqamiz. Mana hozir mana bunaqa ko'rinishda hammasini turli xil tuman maydalab oldik. Ana endi qaymoq va shokoladimizni aralashtirib eritib olamiz. Mamutda yuvishim. Ishtirokchilar orasida kimni o'zingizga raqib deb hisoblayapsiz? Raqiblarim yo'q, hammasi dugonalarim. Hammariga bir-birigidan ajoyib, quvnoq, xushchaqchaq, samimiy qizlar. Tey yop ketmasligi uchun qo'llab turishimiz kerak. Hammasi erib bo'lgandan so'ng sariyog'imizni solib olishimiz kerak. Hozir ganashimizni sal sovutib oldik. Endi idishimizga birinchi bo'lib ganashni ozgina quyib olamiz. Endi pechenyelarimizni ichiga solib olamiz. Ozgina yong'og'imizdan solamiz. Yana ganash solishni davom etamiz. Endi men bezatishga ozgina malina olib qo'ydim va hozir qolganini dam berish uchun shirinligimizga qo'shib olamiz. Ichiga xohishga ko'ra xohlagan mevalarimiz tosib bo'ladi. Men olmani yaxshi ko'rganim uchun ichiga olma solaman. Endi hammasini solib oldik. Oxirida stretchimizni yaxshilab yopib olib, mehmonlarimiz kelguncha 2 soat muzlatkichda turadi. Aziz muxlislar, hozir biz guruchimiz, filye va tuxumlarni qaynatishga qo'yib qo'ydim. Endi bo'lsa, hozir salatimizga kerakli mahsulotlarni olib, somoncha shaklida to'g'rashni boshlaymiz. Erta tongdan uxlab qolgan vaqtlaringiz ham bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Uxlab qolgan paytlarim bir xilda malikapam, ya'ni ovsinim, akajon va xo'jayinimni ishga jo'natadilar. Aynan ular ishga ketayotgan paytlari chaqalog'im turgan bo'ladi. Mana to'g'ra oldim. Endi bo'lsa,
İki dona bodringni ham xuddi shunaqa ko'rinishda to'g'rab olamiz. Mana guruchimiz pishdi. Endi bo'lsa buni suv ichishga olib qo'yamiz. Mana bodringlarimizni ustini artib oldik. Endi bo'lsa buni somoncha ko'rinishda to'g'rab olamiz. Mana salatimiz yarim tayyor holda. Hozir pishloq va bodringimiz somoncha shaklida to'g'rab oldik. Endi bo'lsa, xum va tovuq filesini pishgandan so'ng ularni ham to'g'rab olamiz. Mana guruchimizni ham ozgina sovutib oldik. Bu guruchimizni ezilmagan holda pishirib olishimiz kerak. Bunga umuman tuz, hech qanday ziravorlar qo'shilmagan pishish jarayonida pishgandan so'ng ziravorlarini qo'shib olamiz. Guruchli sharifchalarimiz uchun pishloqni olib, to'rburchak shaklda to'g'rab olamiz. Qo'llarimni yaxshilab yuvib oldim. Endi bo'lsa, oldimizga suv tayyorlab olamiz. Suvga har doim dumaloq qotganimizda qo'limizni suvlab So'ng, dumaloq sharifchalarimiz uchun guruchni olib, ichiga to'g'ragan pishlog'imizni solib, dumaloqlab qattiq siqib olishimiz kerak. Qolganlarni ham xuddi shunaqa tarzda tayyorlab olamiz. Ana endi asosiy taomimizni tayyorlashni boshlaymiz. Kartoshkalarimizni to'g'rab olamiz. Mana piyozlarimizni xuddi shu shaklda to'g'rab olamiz. Endi kartoshkalarimizni qovurishni boshlaymiz. Ana endi tovuq oyoqchalarimizni qozonimizga solib olamiz. Bu pomidorimiz sharikli ovqatimizni qaylasi uchun solamiz. Pomidorimizni to'g'rab oldik. Endi qaylamizga solib olamiz. Qaylamizga ozgina suv solib, uni dimlab qo'yamiz. Asosiy taomimiz uchun hozir jo'xorimizni to'g'rab, qozonimizga solib, dimlab qo'yamiz. Voy, buncha qattiq. Yordam kerak emasmi? Yo'q. O'zim to'g'rayman.
Mana endi jo'xorlarimizni qozonchamizga solib olamiz. To'g'ralgan pomidorni ham qo'shamiz. Tabga ko'ra ziravorlarni ham solamiz. Taomimizga ozgina suv solamiz, sababi unchalik quruq bo'lib qolmasligi uchun, hamma narsasi yumshoq pishishi uchun ozgina miqdorda suv solamiz. Piyozni solib, dimlab qo'yaman. Ana endi dimlab qo'yaman. Kelinja, bo'lib qoldingizmi? Qizlar keldi. Bo'lib qoldim. Tayyormiz. Bo'lib qoldingizmi? Mehmonlar keldi. Tez-tez qimirlang. Voy, oyijon bo'ldim. Azgina ishim qoldi faqat. Tez-tez bo'ling-da, bolam. Tez-tez bo'ling, bolam. Tez. Xo'p. Mana, sharikchali taomimiz ham tayyor. Faqat ozgina ish qoldi. Mehmonlarga issiq olib kirish uchun qolganini keyinroq davom ettiramiz. Salatimizni esa noodatiy usulda tayyorlamoqchiman. Bu sizlar uchun surpriz bo'la qolsin. Hozir esa oyijonning oldilariga boraychi. Mehmonlarni chalg'itib turgandirlar. Oshxonada shirinlikni tayyorlashga sal qiynaldim, chunki sabab birinchi marta qilib ko'rdim. Lekin qolganlarida unchalik qiynalmadim. Hamma taomim o'zimning ko'nglimdagidek chiqdi. Kepsli qizlar jonlar. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum azizlarimiz. Assalomu alaykum sevimli telekanalning sevimli muxlislari. Olov pazanda 33-chi mavsum. Bugun bizda final. Hayajonlar tobora kuchayib bormoqda va 5-chi ishtirokchimiz Munisaxonning xonadonlarida mana diydor ko'rishib turibmiz siz bilan birgalikda. Demak, Munisaxon allaqachon tayyorlar, hamma yoqni hozir u nozir qilganlar. Biz chaqirsak bo'lgani. Qizlarimizning kayfiyatlari yaxshi. Sizga mana shunday yaxshi kayfiyat ilinib ulashib qolamiz. Demak, chaqiramiz qizlar. Kela qoling, Munisaxon, keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Xushvaqt bo'ling. Rahmat. Yaxshi yetib keldinglarmi? Yaxshi topaldinglarmi? Rahmat. Charchamadinglarmi? Rahmat. O'z charchamadingiz? Yo, rahmat. Charchamadim. Qiyinchiligi bor ekanmi? To'g'ri. Qiyin emas. Qiynalmadingiz? Yo'q. Hammasi qiziqarli, ajoyib o'tdi. Ulgurdingiz hammasiga? Ulgurdim. 7. Yo, ortdimi? Yo, qo'shdingizmi? Sal qo'shdim. Qancha qo'shdingiz? Hisoblamadim. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Mayli, hisoblaysiz hali kirib chiqqaningizda. Salatimiz tayyormi? Tayyor. Juda yaxshi. Olib keling endi. Choy haqida ma'lumot bermoqchi edim. Aha, ayting. To'rtta ishtirokchini uylariga mehmondorchilikka borganda siz ko'k choyni yaxshi ko'rishingizni bilib oldim. Lekin bu safar ko'k choy emas, qora choy ichishingizni tavsiya qilaman. Sababi bu shifobaxsh, sog'liqqa foydali, 8 xil giyohlardan tayyorlangan va asabni tinchlantiruvchi choy. Demak, asabni tinchlantiruvchi. Ayni tobida juda ham yaxshi bo'ldi. Biz choy o'zimiz quyib ola qolamiz. Sizga ruxsat beramiz, oshxonaga yo'l olasiz. Rahmat. Mayli, bu safar hech narsa qilmaydi, qora choy ichamiz. Rahmat. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Chehraxon, labay. Quying choyni. O'zlaricha go'yo Ma'rifa topamga yaqinroq o'tirsam, menga choy quydimidilar degandilar. Haq qo'limga tushdilar-da. Bu chaqon qiz mojito ham hozirlabdi. Hattoki idishlarga e'tibor qilamiz, alohida yondashibdilar. Salatimiz ham tayyor. Kela qoling. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Zerikib qolmadinglarmi? Yo'q, ulgurmadik. Ana xolos. Ko'rinishlari juda ham ajoyib. Buchi adashmasam shu qizimiz Munisaxon o'ylab topgan bo'lsa kerak bu salatni. Aynan qanaqa joylashtirish haqida gapiryapman, qanaqa tortiq qilish haqida. Juda ham chiroyli yondashibdilar. Hozir ko'ramiz mazasini qizlar jonlar. Qali. Sizlarga ma'qulmi? Juda ham chiroyli san'at asari. Ajoyib. Bu galgi qizlarimiz bir-biridan
mahoratli chiqib qolishdi, talantli chiqib qolishdi, tan olish kerak. Haligacha mana bugun 5-chi kun bo'lsa, bizda final bo'lsa, hali ham ikkilanyapmiz qo'shiq qaysi. Qizimiz olov pazanda bo'lar ekan. Vaholanki har bittasi olov pazanda bo'lishga loyiq qizlar. Munisaxon sizga ham katta rahmat. Salatimizning nomi? Salatimizning nomi Nafis salati. Nafis salati. Ammo uni ko'rinishini antiqa qilib qilishga harakat qildim. Sababi xohlagan salatlarimizni ham shu ko'rinishda mehmonlarga yoki bo'lmasam bolajonlarimizga ishtahani ochuvchi qilib, mana shunaqa qilib ko'rinishni shunaqa tayyorlasak bo'ladi. Juda ham ajoyib ideya deydi-ku, bo'pti haqiqatan. Sizga katta rahmat, oshxonangizga yo'l olasiz. Issiq yegulikmi oldinda? Issiq yegulik. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar, yoqimli ishtaha. Rahmat. Choy uchun, mojito uchun ham rahmat. Osh bo'lsin. Qizlijonlar. Alayla qizlar, mana o'zingizga ham. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Dilafroz, Mardona, Fazilat, Mohchehra, oling. Salat juda ham yoqdi. Mavsum bo'l, salat bo'libdi. Ayniqsa pomidorni ichiga solib kelganlari yana ham salatga ko'rk beribdi. Salatlari, ko'rinishi ham, bezatilishi ham, mazasi ham yaxshi edi, menga yoqdi. Salat yoqdi, juda ham yaxshi. Bezaklari bilan juda ham chiroyli qilib tortib qildilar. Yaxshi, yoqdi menga. Juda ham salat yoqdi. Bezaklari ham chiroyli. Masalliqlari bir-biriga mos, ta'mi ham ajoyib. Issiq yegulikimiz ham dasturxonga tortib qilinishi uchun tayyor, keling. Munisa, xush kelibsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Ana, bye bye bye. Salatimni hammasini yeb qo'ydinglarmi? Yeb qo'ydik. Idishchasi ham qolmadi. Qizil idishchani ham yeb qo'ydik, ya'ni pomidorni. O'zi yeyish kerakmi-da? Ha. Nima bo'ldi endi bu sirli taomimiz? Bu sirli taomimiz antiqa sharikchalar. Xo'sh, qizlijonlar nima deb yozilgan ekan? Mundo bitta o'qib o'ringlar-chi. Yoqimli ishtaha. Olov pazanda 33-chi mavsum. Rahmat. Antiqa sharikchalar uchun piyozdan gullar ham yasabdilar, hattoki gul ko'rinishda. Qizlar shunaqa rasmiyovali tarix sahifalariga muhrlab qo'yasiz. Xullas, juda ham chiroyli ko'rinishlari, antiqa sharikchalarni dasturxonga tortib qilinishi bizga yoqdi. Qizlijonlar, hammamizga yoqimli ishtaha. Va biz Munisaxonga ruxsat beramiz. Asosiy taomga ruxsat beramiz. Chunki so'lib qolmasin, tezroq yeb olaylik. Ha, yoqimli ishtaha. Rahmat sizga. Xo'sh, qizlijonlar, olinglar. Mohchehra, nima deysiz? Ajoyib. Yoqdimi? Taomnomaga qo'shsak bo'ladimi? Tuz o'zgina pasib, peshonani sherga surtib-surtib yeymiz-da. Yegulik, noodatiy issiq yegulik bo'lgan, ayniqsa yosh bolalarni o'ziga jalb qiladigan issiq yeguliklardan biri bo'lgan. Yoqdi. Rahmat. Issiq yeguliklari ham ko'rinishlari, dekoratsiyalari juda ham chiroyli chiqqan, lekin issiq yeguliklarda ozgina tuzi past bo'lib qolgan, ham guruchlari qovurilganlaridami, o'sha yevakamsa qitir-qitir qotgandi. Ozgina menga qattiqlik qildi, ham tuz pastlik qildi. Issiq yegulik ham juda ham chiroyli tortdilar. Guruchcha sal qattiqroq tuyuldi bunga. Qolgani yaxshi. Juda ham chiroyli bezatib, chiroyli qilib olib kirdilar. Issiq yeguligi ozgina tuzi past, lekin yoqdi. Marhamat. Dasturxonga asosiy taomimiz tortib qilindi. Taomimizning nomi Kuz ertagi. Kuz ertagi. Oho. Ja bugun taomlarimizning nomlari juda ham bir ajoyib tovur. Antiqa, xidir lekin mazaliligini aytib turibdi. Biz tezda yeb olamiz, sovib qo'ymasligi uchun. Ta'rif bermaysizmi? Juda yaxshi. Oshxonaga yo'l olasiz endi shirinlik. Bo'ldi? Bo'ldi. Keyin biz davramizga qo'shilasiz. Qanday xolis? Bo'ldi, rahmat. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Olinglar qizlar.
Oyla davrasida tayyorlanadigan taom bo'pti. O'zaro yig'ilib. Gapiring. Bugun faqat kartoshka yeyman. Go'sht yaxshi ko'rardingizmi? Yo'q, kartoshka yeyman. Kartoshkaning mazasi yoqqanmi? Shunda gapingizda? Yoshligimda buvim bizga pishirib berardilar, shunaqa qilib. Shunaqa mazani to'g'risi boshqa hech qayerda yemaganman. O'sha mazani tuydim. Shu bilan, shu kartoshka bor. Mana shunaqa so'zlarni ishtirokchilarimizdan eshitsak, to'g'risi to'lqinlanib ketamiz. O'sha bolalik davrlarni eslash, kimnidir xotirlash o'ziga yarasha juda ham bir yoqimli. Mardona, sizga ma'qulmi? Non yemaysiz, lekin non bilan yib ko'rganingizda yana ham mazali bo'lardi. Mardona hozir to'g'ri ovqatlanishdi. Biroz fursatga hozir non bilan arazlashganlar. Urushib qolganlar. Lekin non bilan yeyish kerak edi buni. Mayli, hech narsa qilmaydi. Bir kun non yeyman, kam-kam. Umuman ko'rmadim men yeganingizni. Olin. Asosiy taom juda yumshoq, mazali bo'lgan. O'zim ham video ko'p tayyorlayman. Tovuqni dumbog' oyoqchalaridan tayyorlanadigan. Yaxshi, me'yorida tayyorlangan hammasi tuzlari ham. Ha, ayniqsa shu yumshoqligi menga yoqdi ovqatni. Asosiy taomlari ham mazali, yaxshi chiqqan. Menga yoqdi. Asosiy taom ham yoqdi. Shu tovug'ini sal tuzib pastroq bo'lgan, atak kartoshkalari juda ham ezilib yaxshi pishgan. Yaxshi chiqqan edi. Asosiy taomi ham juda ajoyib. Kartoshkasi menga juda ham yoqdi. Tovuq ham yaxshi pishgan. Asosan kartoshkasi masalan. Keling. Twix shirinligi. Mana qizlarimizga uzatib boramiz. Qizlarchalar olinglar. Twix yaxshi ko'rasizlarmi o'zi? Tajdi chiroyli. Va endi Munisa xonni o'zlari ham davramizga qo'shiladilar. Ishlaringizni qabul qildingizmi? Ha, qabul qildim. Juda yaxshi. Keling. Mazasini ko'ramiz. Rahmat. Snickers'mi-da? Shirinligimiz? Twix'mi-da? Snickers'ga ko'proq tortib ketyapti mazasi. Yo'q, mana bu. Ichidagi shakllari Twix'ga o'xshagan ekan. Lekin shakllari, ichidagi yong'oqlari mazasi Snickers'ga o'xshagan. A ko'rinishi Twix. Twix shirinligi faqat Munisaxon qarashida deymiz, chunki ichida mevalari ham bor ekan. To'g'rimi? Qalimoq chehri yoqdimi? Yoqdi, yaxshi. Mardona, sizgacha. Yaxshi. Yaxshi zo'r chiqqan. Malafroz. Yoningizda o'tiribdilar, to'g'risini ayting. Yo'q, yaxshi, haqiqatdan ham javunchalik shirin emas, me'yorda, shirasi. Yaxshi ichida yong'oqlari, mevalari, yana ham mazaliroq bo'lgan. Zo'r. Fazilat. Zo'r chiqqan. O'zim ham uyda tayyorlayman. Pechenyalik tort deb nomlaganman men. Yoqdi, juda ham zo'r. Ajoyib. Xo'sh, Munisaxonni o'ziga yoqdimi? Ha, yoqdi. Birinchi marta tayyorlab ko'rsam. Hech tayyorlab ko'rmaganman. Mazasi o'zingiz kutgandaymi? Ha, o'zim kutgandek. Yaxshi. Faqat 6 soat turish kerak edi, vaqtliroq oldi. Vaqt kamroq edi. Lekin chiqsi yo'q, 6 soat turmaganligi unaqa sezilmayapti. Shokoladlar ham, o'sha ustidagi kremlar ham unaqa erib ketmayapti, tobida turibdi. Shirinlikka keladigan bo'lsak, shirinlik albatta shirin bo'ladi. Juda ham shirin. Zo'r. Rahmat. Shirinliklari ham o'sha shakar ham unchalik ko'p solinmagan. Me'yorda shirinliklari ham, shirinliklari ham menga yoqdi. Zo'r shirinlik bo'ldi. Juda ham anu kremlar ham hammasi juda zo'r chiqqan. Yoqdi menga. Shirinlikdan ozgina yeb ko'rdim, u ham yoqdi. Bugungi mazali taomlar uchun, antiqa taomlar uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Katta rahmat. Va shu bilan birgalikda bugungi retseptimiz egasi, yoningizda o'tiribdilar, uzoqda emaslar. Dilafrozxonga ham alohida rahmat. Juda ham chiroyli harakat qilgansizlar. Bu birgalikdagi mehnat desa ham albatta mubolag'a bo'lmaydi. Juda ham chiroyli yondashganlar. Dasturxonimizda ham hattoki alov pazanda yozuvini ko'rishimiz mumkin. Juda go'zal. Hattoki har bitta idishlarda biz buni his qilib turibmiz. Hattoki o'sha taomlar tortilganda tanovul qilib bo'lganimizdan keyin mana shu alov pazanda reality shousida birgalikda ekanligimizni his qilib turdik. Katta rahmat. 10 ballik sistemada o'zi mana bugun oxirgi kun
hiç qaysi qizlarni xafa qiladigan gap aytmadim, chunki hamma bir-biridan zo'r taomlar tayyorlashdi. Zo'r 10 ball qo'yaman. Rahmat. 10 ballik sistemada issiq yeguliklari tuzi past bo'lib qolganligi uchun ularga 9 ball qo'yaman. Qolgan hammasi chiroyli. Munisa mehmondorchiliklari uchun rahmat. Dekoratsiyalari ham juda ham chiroyli qilganlar. Yaxshi kutib oldilar bizni. 10 ballik sistemada ularga 9 ball beraman. Issiq yegulikda guruchlari sal tiriroq, qattiqroq bo'lib qolgan. Keyin asosiy taomlarida tovuqlari tuzi pastroq chiqib, qolgan hammasi yaxshi. Mehmondorchilik uchun katta rahmat. 10 ball sistemada bir xamas. Hammasi menga ma'qul bo'ldi. Mehmondorchilik uchun rahmat. Shirinlikdan boshqa barcha taomlarni hali o'zim tatib ko'rganim yo'q. O'ylaymanki, mazali chiqqan va qizlarga yoqdi degan umiddaman. Azizlarimiz, hayajonimiz bizda yana ham kuchaymoqda. Sababini siz juda ham yaxshi bilasiz, chunki bugun bizda final. Qizlarimiz o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Endi baholar jamlanadi va aynan 33 mavsum olov pazandasi kim ekanligini biroz fursatlardan keyin siz bilan birgalikda bilib olamiz. Hozircha esa Sevgi telekanalidan uzoqlashmay turing. Men uchun bugun ajoyib kun bo'ldi. Bu kunni hech qachon unutmasam kerak. Olov pazanda ko'rsatuvi ham menga juda ham yoqdi. Agar yana bir bor chaqirishganda yana bir bor qatnashardim. Ko'rsatuvda qatnashimga rozilik bildirgan, meni qo'llab-quvvatlagan umr yo'ldoshimga kattakon rahmat aytaman hammasi uchun va asosiysi mana mehribon, oqko'ngil, samimiy oyijonimga, qaynona oyijonimlarga kattakon rahmat aytmoqchiman, chunki asosiy vazifani men uchun ular qildi deb o'ylayman. Chunki ikkovli chaqalog'imga ham o'zlari parvarish qilib, o'zlari qarab o'tirdilar, hattoki syomkalarda men bilan birga olib bordilar. Kun sovuq bo'lishiga qaramasdan, agar barcha insonlarni shunday umr yo'ldoshi va qaynonasi bo'ladigan bo'lsa, qo'rqmasdan olov pazanda ko'rsatuviga qatnashsa bo'ladi. Olov pazanda 33 mavsum. Final. Biz finalga. Mehr oqibatimiz bilan birgalikda yetib keldik. Qizlarimizning mehriga qoyil qolish kerak. Qarang, ko'rib turib odamni ko'zi quvnaydi. Haqiqatan ham o'ziga xos mavsum bo'ldi. Berilgan har bitta va'da bajarildi desak, albatta mubolag'a bo'lmaydi. Qizlar jonlar, avvalambor ishtirok uchun, mehringiz uchun va antiqa taomlar uchun sizga alohida rahmat. Har bitta ishtirokchimiz olov pazanda bo'lishga loyiq. Sizning nazdingizcha 33 mavsum olov pazandasi kim bo'ldi ekan? Bu savol qizlar sizga ham tegishli. Hamma bir-biridan zo'r taomlar tayyorlashdi. Kim yutishini bilmadim. Men o'ylayman, mana shu 33 mavsumda hamma yutishini xohlayman, chunki bir-biridan zo'r tayyorlashdi qizlarimiz taomlarni. Menimcha hamma yutsa zo'r bo'lardi. 5 kun davomida Mardona opani qilgan ovqatlari menga juda ham yoqdi. Boshidan beri mo'x chehrani yutadi o'ylardim. Endi hozir bilmadim, endi kim yutadi? Buxorolik qizimiz deb o'ylayman. Yaxshi edi uning ovqatlari ham, o'zlari ham juda chaqqon, ularni deb o'shalandi o'ylayman. 5 kun davomida hammasi bir-biridan ajoyib, hammasi bir-biridan yaxshi, kamchilikli ovqat. Nima desam, hammasi joy-joyida, hammaniki. Mardona opa deb. Chiroyli edi ovqatlari. Ishlashib yetadi deb o'ylayapman. 33 mavsumda hamma qizlar yutuqqa munosib. Men uchun asosiysi do'stlik. 5 kun davomida eng mazali taom hammasi bir-biriga o'xshamagan, o'zgacha tortirishlari ham, bezatirishlari hammasi bir-birinikiga o'xshamagan, chiroyli bo'ldi. Hammaningki menga yoqdi, chin ko'ngildan. Bunisini bilmadim. Xudo xolasa, keyin bilib olamiz. Bizda durang natija. Hech kim ajablanmayapti. Zo'r. Ajablanamiz zo'r. Nechta durangligini aytaymi? Xo'sh, nechta deb o'ylaysiz? 4ta. 4ta. 5ta deb balki 2ta ekanda endi. Ha, mayli, 2ta ekan, 2ta. Hay, Buxorolik qizimiz topdilar. 2ta durangcha bizda. Endi oldimizda savol. Ana shu 2ta ishtirokchimizning ichidan biz kim olov pazanda bo'lganligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizga qizlarimizning yordami kerak. Siz bilasiz, olov pazanda reality shousini kuzatgansiz va bunday holatlarda qanday yechim topilishini juda ham yaxshi bilasiz. Bu sizning ixtiyoringizda bo'ladi. Hamma o'z tanlovini qiladi, lekin hozirgacha sizning fikringizga hech kim aralashmadi. Hamma o'z fikrini aytib, o'z baholarini qo'yishdi, to'g'rimi? Shundoq ekan, kim ekan o'sha durrang natijalar egalari, xo'sh? Endi aytarsizlar. Olgashimcha, Mohchehra bilan Munisa. Munisa. Fazilat bilan Mardona opa. Mardona opasi? Menimcha, Mohchehra bilan aniq bo'lsa kerak, Munisa. Lafroz?
Biz bilan Mardan o'pdim o'ylayman. Aha. Mamoq chehra bilan o'zimni bo'yladim. Mardan opa. Va qarangki, ichimizda bitta to'g'ri javob bo'ldi. Va 5-chi ishtirokchimiz to'g'ri javobni aytdilar bizda. Ikkita durang. Mardona va Moh chehra. Munisa qoyil, lekin sezgilarga qoyil qolish kerak. Oppoq qog'ozchalar. Mana shu oppoq qog'ozchalarga qizlarimiz o'z tanlovini yozishadi. Kim 33-chi mavsum olov farzandi bo'lishini. Demak, tayyormisiz? Bittadan qog'ozcha. Ismimiz yozmaymiz. Tanlovingiz yozasiz va bir-biringizga ko'rsatmaysizlar. Kelishdikmi? Tezda yozib olamiz. Qizlarimiz o'z tanlovini qilib bo'lishdi. Demak, mana shu qog'ozchalarda ismlar yozilgan. Azizlarimiz hozir birgalikda qog'ozlarni ochib, kimni ismi yozilganligini bilib olamiz. Xo'sh, boshladik. To'g'risi hayajonlanyapman. Chunki har bitta ishtirokchimiz biz uchun juda ham qadrli. Qadrlisizlar. Moh chehra. Birinchi ovoz. Davom etamiz. Mardona. Kim ekan? Bizda do'stlik. Do'stlik. Kirmoshna o'rtasidan bo'lamiz. Bilmasin aytdim hozir. Ochmay qolaylik, yirtib yurib tashlaymiz. Yo, endi haqiqat bo'lishi kerak, haqqoniy bo'lishi kerak. Qulog'imizlashib boshlayapti, to'g'risi. Hay, kim bo'lardi bu qiz? Hay, mana shu qizdi. Moh chehra. Hay, men aldadim. Bo'ldi, Mardona ana, Mardona sizga. Rahmat. Rahmat, biz agar durang bo'lgan, yana durang. Hay, hozir bo'lishaman dedingiz. Bo'lishaman, shunday. Bo'ldi, Mardoningizni turing. Durang bo'lgan. Qachon beshi? Bo'lishasiz. Rahmat sizga. Hammalaringizga, bo'rlaringizga shukr. Rahmat asab. Haqiqatan ham o'ziga xos mavsum bo'lib o'tdi. Rostsi, men kutmagan edim. Kutmagan edim, faqat biz gapirar ekan. Do'stlar, rahmat, rahmat, rahmat. Kutmagan edim, rostsi. Rahmat hammalaringizga. Juda ham chiroyli ballarni qo'lga kiritdinglar. Deyarli bir xil natija. Bir xil 38 ball. No, 38 ball. Bunaqasi bo'lmagan, tan olish kerak. Eng kuchlilari 33-chi mavsumda yig'ildi. Bu yolg'on emas. Haqiqatan ham qalbimizda, yuragimizda, bizni xotiramizda shunaqa bir yorqin xotira qoldirdinglar, qizlar. Biz siz bilan 33-chi mavsumda birga ishlaganimizdan juda ham xursandmiz. Va shu bilan birgalikda ekran orqali bizni kuzatib turgan mehrli nigohlar, mehringiz uchun, e'tiboringiz uchun sizga ham o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz va ishtirokchilarimiz uchun ham sovg'alar bor. Hayo. Esimdan chiqib qopti. Mana qabul qilasiz. Qo'rqmang, qo'rqmang, qabul qiling. Muborak bo'lsin. Hammamizniki, qizlar. Hammamizning yutug'imiz. Bittamaniki emas. Buxoroga boramizmi, kir yuvishga? Mardonaxon, ishtirok uchun rahmat. Katta rahmat. Munisaxon, shunaqa ajoyib idealar bo'ldi. Shunaqa chiroyli kutib oldingiz. Odobingiz uchun va har bitta taomga bo'lgan alohida bir mehringiz uchun rahmat. Marhamat. Qo'sh, nima deb o'ylaysiz? Yangi kelinchak uchun nima kerak? Oldinda qish bo'lsa, dastyor kerak. Mana sizga dastyor. Rahmat. Va bizi ham mehribon qiz, ham mehribon kelin, ham mehribon onamiz uchun ham sovg'amiz bor. Qabul qilib olasiz. Olov farzandda 33-chi mavsum o'ziga xos tarzda o'tdi. Har bitta qizimiz bergan va'dasini ustidan chiqishdi. Demak, azizlar, davom etadi. Bizda yangi ishtirokchilar oldinda. 34-chi mavsumda didor ko'rishguncha salomat bo'ling, sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Buguncha xayr.